Assalomu alaykum hammaga. Raya Art kanaliga xush kelibsiz. Bugun men sizlarga o'zim chizgan eskizlarimni ko'rsatib o'tmoqchiman. Eskiz oxirgi marta 2019-yilda chizganman. Mana shu chizganlarim eng oxirgilari. Bundan keyin boshqa umuman eskiz chizmagandim. Eskiz chizish haqida ham video qilmoqchi edim. Shuncha oldin avvalgi chizganlarimni ko'rsatib o'tmoqchi bo'ldim. Bu yerda asosan hijobli, keyin oxirida hijobsiz eskizlar unchalik ko'p emas. Bu eng oxirgi chizgan eskizlarim. Agar sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, kommentariyada yozib qoldiringlar. Eskiz chizish haqida ham videolar qilaman. Eskiz chizish bo'yicha, ya'ni bu dizaynerlik, rasomchilik bo'yicha o'qimaganman, hech qayerda tahsil olmaganman. Shuning uchun kamchiliklar va xatolari bo'lsa oldindan uzr so'rayman. Shunchaki qiziqaman juda ham. Eskiz chizishga, shunaqa fasonlar yaratishga juda ham qiziqaman yoshligimdan. Kimgadir qiziq bo'lsa, yozib qoldiringlar. Bundan keyingi videolarimizni eskiz chizish haqida ham qilamiz. Mana oxirida Raya Art Fashion House shunaqa ateliye ochish niyatida. O'zimcha rejalar, shunaqa narsalar chizardim. Bu adashmasam 2018 yoki 2017-yilga chizilgan rasm. Hammaga kattakon rahmat. Keyingi videolarda ko'rishguncha xayr. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.